الشاكرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ushbu o'qilgan Qur'on hisobi avvalambor Alloh taoloning yo'liga boshladik. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam kelib o'tgan payg'ambarlar, shoirlar, pirlar, aziz avliyolar, shahid va g'arib g'urabo, miskin musofirlar boshladik. Shu manzildan umidvor bo'lgan ota-onalarning boy momolar az odam to xotam, az xotam undan o'tganlarni Xudo rahmat qilsin. Qolganlarga Alloh taolo uzoq umr, baxt, saodat va quvvat, iymon, fayz va barakot Alloh ato qilsin. Xudoyo Xudovando bi hurmati Boyazid Bustami Abdul Jiloni Mahbub Yaqqoni Shayx Junaydi Bag'dodiy Hoji Abdulloh al-Ansori Hoji Xizr İlyas alayhissalom bi hurmati saodati avlodi Hazrati Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam duoyi ojizona ما را خدایا خداوندا و درگاه قبول کن. شفاعت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ما نصیب گردان یا رب. Oh. To'rt ketdi. Aylan. Bo'ldi, bas. Aylan biraqa yumola. Yumola. To'plik. Yo'qlik yerda. Ana. Chiqish, chiqish, chiqish. Qo'rqmading ish qilib? Qo'rqmagan qiladi ish qilib. Qo'rqadi. Qochib. Ana elangan salom qo'ying. Bolalar qo'yma, yosh bolalar, mayda bolalar gruppasida. Endi biz ham bor edik. Endi xotinlar prazdnik boshlandi. Endi o'tir.